13 avgustda o'tkazilgan video selektor yig'ilishida prezident Mirziyoyev bergan ko'rsatmalar ortidan respublika maxsus komissiyasi 15 avgustdan boshlab karantin cheklovlari yumshatilishini e'lon qildi. Komissiya 10 iyulda e'lon qilingan karantin choralari 15 avgustdan yumshatilayotganini, iqtisodiy va ijtimoiy sohalarning barqaror ishlashini ta'minlash, aholining yashash sharoitlarini yaxshilash maqsadi bilan tushuntirdi. Kosonsoylik vrach Bahodir Salimovning 17 avgustda ozodlikka aytishicha, karantin yumshatilgani tuman markazi hayotida sezila boshladi. Bizneslar, boshqalar harakatga tushib, faqat magazinlar ishlab, haligi hayot qaynayapti. Haligi jurchi prozrachnaya voda deydimi? Qaynab qoldi. Yaxshi juda. Hozir mana oshxonalar ishlab, boshqa odamlar sababchi bo'lib Vrach Bahodir Salimovning aytishicha to'ylar ham boshlanib ketgan 25-30 kilodan guruch damlanyapti dedi u. Kososoylik vrachning Andijonlik hamkasbi ismi aytilmaslik sharti bilan savollarga javob berar ekan qo'polroq o'xshatish qildi. Karantindan bezib ketgan xalq choralar biroz yumshatilishi bilanoq karantin birato'la tugadi deb o'ylayotgan bo'lsa kerakki, ko'chalarda podalashib yuribdi, dedi andijonlik vrach. Boshidan kechirgan kasalligining barcha alomatlaridan kelib chiqib o'zini COVID-19 dan sog'aydim deb hisoblayotgan jurnalist Abdulaziz Muborakning kuzatishicha, karantin choralarini yumshatish amalda 15 avgustdan emas, undan 4-5 kun oldinroq boshlangan. Karantin choralari sal avvalroq, ya'ni 3-4 kun oldin, taxminan 10-chi avgustlardan bo'shatildi degan qanoatdaman, chunki o'sha ichki ishlar xodimlari avvalgidek red deymizmi yoki o'sha qonuniy choralar ko'rmasdan qayerga ketyapsiz deb so'raydi, falon joyga desiz, ha mayli deydida, tavsiyaviy ma'noda uyda o'tiring, boshqa degan fikrlarni aytib, ma'muriy bayonnoma to'ldirmasdan kuzatvorayotgandi. 10 avgustgacha masalan o'sha belgilangan paytdan boshqa paytda yurgan haydovchilarga misol chora ko'rilayotgandi. Jurnalist karantin yumshatilganidan keyingi vaziyatni o'zi ham o'rganayotganini aytarkan, bunday dedi. Viloyatlar bilan gaplashsak, ko'pgina ijtimoiy yoki tijoriy tuzilmalar ishga tushyapti ekan. O'quv markazlari, masalan, bozorlar, tijorat do'konlarini ochilishga ruxsat berilgan. Ilgari faqat oziq-ovqat ruxsat berilgandi, xolos. Jurnalist Abdulaziz Muborakning aytishicha, 17 avgust kuni Toshkent ko'chalarida uchratgan kishilarning hammasi yuzida niqob borligini ko'rgan. Maska hamma borligini kosonsoylik vrach Bahodir Salimov ham aytdi, biroq uning aytishicha, odamlar ijtimoiy masofani saqlamayapti va bu holatni vrach milliy mentalitet bilan izohladi. Karantin choralari yumshatilgani to'g'ri bo'ldimi? Ozodlik bu savolni shu kungacha bir qator o'zbekistonlikka berdi. Ko'pchilik bu chorani mamlakat iqtisodiyotining zaifligi, karantin sharoitida kunligini kunda ishlab topadiganlar qiynalib qolgani, shu sababdan davlat choralarni yumshatishga majbur ekanligi bilan izohlagan. 17 avgust kungi suhbatlarda ham shu fikr takrorlandi. Iqtisodiy ham, ijtimoiy sohalarni ham yurgizish kerak. Endi bu siz turib bo'lmaydi, o'zi nima deydi, shundoq ham juda ko'pchilik pulsiz deylikmi qoldi, ya'ni iqtisodiy tomondan yutqizdi shu karantin paytida. Shuning uchun bu yoqlar yurgizish kerak bo'lganligi uchun mas'uliyatni fuqarolari o'ziga, yurtdoshlarimiz o'ziga yuklatgan holda karantin choralari yengillayapti, dedi jurnalist Abdulaziz Muborak.